Ey, kelin. Ha, dadajon. Nima bu? Ha, bir na taxami bor, na tuzi bor. Qachondan beri aytaman, bir ovqat qilishni bilmaysiz, ey. Ey. Ey, jim, ey. Boring uyingizga borib ovqat qilishni o'rganib keling. Bir onangizga aytsammikan, a? Boring, boring. Ey. Dada! Nima bo'ldi? Qaynotam haydab bordi. Nima haydab boradi? Ovqat sho'r qilganimga. Nimadir netoda. Alo kelin, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Uzr so'ramoqchi edim, kelin, qarichilik qursin. Uyga qayting endi. Xo'p bo'ladi. Qayoqqa? Qaynotam telefon qilib uzr so'radilar. Uyga ketyapman. Xayr. Nimadir netoda. Ey, hamma yoq chang ivirsib yotibdi. Va musir bor. Yaqinda kino olsam kerak, befarosat kelin degan. Kelin! Ho, dadajon. Nima bu? Ha, nima hamma yoq chang, bir befarosat bo'ldingiz. Boring keting. Onangizni uyiga boringda bir tozalikdan bir ozroq dars olib keling. Ko'zimga ko'rinmang, boring. Yo, VIP. Ey, Xudoga shukr. Ey. Dada! Nimadir netoda. Alo kelin. Men ahmoqni kechiring yana bir bor. Bir xato qilib qo'ydim-da. Qayting uyga, xo'p. Xo'p, dadajon. Xo'p. Qizim, Ha, dada. mabodo uyingga ketmayapsanmi? Qaynotam chaqirdilar, taksi kutyapman, ketaman. Yo'q. Nimadir netot. Mana kelin, qo'l qo'ying. Hamma yig'ib terganlarim sizni nomingizga o'tkazib beryapman. Kelinimni nomiga o'tkazdim hamma narsani. Qayerga qarayapsiz? Shh, Jim jim jim. Qaynotam yana haydab bordi. Kelin, hazillashuvdim. I'm the lyrical gangster. Murderer. Excuse